Assalomu alaykum. Inson ulg'aygani sayin istaklari o'zgaraveradi. Oddiy misol, avval maktabga borishni orzu qiladi, keyin oliygohga kirish haqida bosh qotiradi, so'ng ish topishning payiga tushadi. Hayot charxpalagi shu zaylda aylanaveradi. Afsuski, ko'pchiligimiz o'zimiz sevgan kasbga oshno tutilmasligimiz yoki kasb tanlayotganda qiynalishimiz bor gap. Xo'sh, shu paytda nima qilish kerak? Salohiyatingiz qaysi kasb tanlashga yetadi? Shu va yana bir qancha savollarga bugun birgalikda javob topamiz. Assalomu alaykum Iskandar aka. Uzr, sizni ishdan qoldirdik. Yaxshi ko'rdinglarmi? Ha, rahmat. Iskandar aka, sohangiz haqida gapirib bering. Sohamiz muhandislik, arxitektura. Ya'ni unchalik ham oddiy bo'lmagan soha. Bizning sohada odamlarga qulaylik yaratishdan iborat asosan vazifamiz. Bu qulaylikka nimalar kiradi? Oddiy o'zimiz yashaydigan xonadan tortib, to parklargacha, stadionlargacha hammasi shu odam qurilishdan to tugashigacha bo'lgan holatlar kiradi. Arxitektor qadimgi yunoncha architestonos so'zidan olingan bo'lib, archi boshliq yoki katta, testonos quruvchi ma'nolarini anglatadi. Bir so'z bilan aytganda, me'mor. Bu inshootlarni professional tarzda har taraflama mukammal loyihalovchi mutaxassis. Arxitektor vazifasiga ko'ra turli yo'nalishlarda ish olib boradi. Bosh arxitektor loyiha hujjatlarining barcha qismi va chizmalar to'plamini ishlab chiqishni tashkil etadi. Me'mor shaharsoz aholi yashash joylarini rejalashtirib, shaharsozlik hujjatlarini ishlab chiqadi. Interyer dizayneri, ya'ni me'mor dizayneri interyerning maketi, hajmi, shakli, shuningdek mazmuni va dekorativ dizaynini belgilaydi. Landshaft me'mori tabiat manzarasiga mutanosiblik, obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari, skameyka hamda chiroqlar qayerga va qanday o'rnatilishini ko'rsatib beradi. Me'mor restavrator arxitektura yodgorliklarini aslidek tiklaydi. Ekspert me'mor dizayn hujjatlarini tekshiradi. Arxitektura, ya'ni me'morchilikning tarixiy bosqichi qanday? Agar moziyga nazar tashlasak, turli tuman uslublarga guvoh bo'lamiz. Antik davr me'morchiligi eramizdan avvalgi 8-5 asrlarda rivojlangan. Islom me'morchiligi 7-asrdan hozirgacha, 14-asrdan 16-asrgacha bo'lgan Temuriylar davri me'morchiligi hamda 16-asrdagi Shayboniylar davri me'morchiligi islom me'morchiligiga katta hissa qo'shgan. Roman uslubi 10-12-asrlarda taraqqiy etgan. Gotika 12-asrda vujudga kelgan uslub. Barokko uslubi 16-asr oxiridan 18-asrga qadar qo'llanilgan. Rokokko 18-asrning boshidan so'ngiga qadar foydalanilgan uslub. Klassitsizm 18-19-asrlarga oid uslub. Elektrizm 1830-1890-yillarda rivoj topgan. Zamonaviy uslub 1890-1910-yillar mobaynida qo'llanilgan. Modernizm 1900-yildan 1980-yilga qadar foydalanilgan uslub. Rekonstruktivizm uslubi esa 1920-1930-yillar mobaynida qo'llanilgan. 20-asrning o'rtalaridan boshlab postmodernizm uslubi o'rniga yuqori texnologiyalar, so'ng dekonstruktivizm paydo bo'ldi. Zamonaviy tendensiya dinamik me'morchilik deb nomlanadi. Inshootning mustahkam va sifatli bo'lishi arxitekturaga qay darajada bog'liq? Inshootning mustahkam bo'lishi arxitektorga albatta bog'liq. Chunki agar masalan arxitektorda konstruksiyaga yoki injeneriyaga ozgina bo'lsa-da ma'lumoti bo'lmasa, bu holda arxitektor qilgan loyiha ko'p bora qaytarilishi mumkin. Chunki kamchiliklari ko'p bo'ladi. Keyinchalik agarda bu o'tib ketib qoldi desak, masalan adashib xato bilan qurilib qoldi desak, keyinchalik odamlarning hayotiga xavf solishi mumkin. Arxitektor bo'lmoqchi bo'lsa, o'quvchilarimiz qaysi fanni mukammal bilishi kerak deb hisoblaysiz? Arxitektor bo'lmoqchi bo'lgan o'quvchilar asosan chizmachilik, matematika, tasvir san'at va kompozitsiyani bilishlari kerak. Yana bir asosiy narsalardan biri bu tarix. Arxitekturaviy tarix. Mukammal arxitektor bo'lib yetishish uchun nimalar zarur bo'ladi? O'ylashimcha doim tajriba orttirish kerak.
doim tajribada bo'lish kerak, o'rganish kerak, izlanish kerak, hozir aytganda tarixni o'rganish kerak, ko'p o'qish kerak. Eng asosiysi amaliyot. Osmono'par binolar nimaga kerak? Shaharda zich bo'lgan holatda maydonlar yetishmaydi. Qancha ko'p maydon bo'lsa, shuncha ko'p foyda ko'riladi. Shuning hisobiga osmono'par binolar quriladi. Sizga yana bitta savol. Sizga qaysi asr va qaysi davlat arxitekturasi juda ham yoqadi? Menga ko'proq o'tgan asrning o'rta davrlarini olsak, masalan, avangard paydo bo'lgan vaqtlar yoqadi. Sovet arxitekturasi ancha oldinga chiqqan vaqtlari, qurilishda funksionalizmga o'tish paydo bo'lgan vaqtlar. Ya'ni faqat tashqi ko'rinishga emas, ichki qulaylikka ham e'tibor berilish boshlangan vaqtlar. Hozirgi kunni oladigan bo'lsak, bu Daniya arxitekturasini aytib o'tgan bo'lardim. Menga daniyalik arxitektorlarning hozirgi qilayotgan ishlari juda yoqadi. Hozir rivojlangan davlatlarni oladigan bo'lsak, Yevropa davlatlarini olamizmi? Eski binolarni umuman buzib tashlamaydi. Aksincha restavratsiya qilishadi, ta'mirlashib, eski holatini tiklashadi. Bu nimaga kerak? Shaharning ham o'zini ajratib turadigan jihatlari bor. Bu esa o'zining binolari, ya'ni tarixi. Bu binolarga qarab biz tarixni o'rganishimiz mumkin. Masalan, Parijda Eyfel minorasi, Afinani oling, antik davrdagi binolarni hozirgacha masalan odamlar ko'rishi uchun saqlab qolishgan va restavratsiya qilishdi. Har xil turistlar keladi, odamlar keladi, o'rganadi va zavq oladi. Shunga o'xshab bizda ham olsak bo'ladi. Masalan, misollar Samarqand, Buxoro kabi shaharlarda tarixiy binolarimiz qolgan. O'ta chiroyli, albatta turistlarga ham bu o'ta qiziq. Ham hozirgi zamonaviy bolalarga aytadigan bo'lsak, Instagramga ham foto uchun joylar topiladi. Bino qurilgandan keyin qanaqadir muammo chiqsa, arxitektor javob beradimi? Agarda arxitektor va injenerlar qurgan, aynan qilgan proyektini hisobga oladigan bo'lsak, agar shu yerda xatolik ketgan bo'lsa, javob beradi. Agarda javobgarlik proyektga emas, qurilish mobaynida ehtiyotsizlik sabab noto'g'ri qurishgan bo'lsa, unda arxitektor va injener konstruktorlar javob bermaydi. Chunki buning qurilish ustida undan tashqari boshqa odamlar ham turadi. Kasbingizdagi qiyinchiliklar haqida gapirib bering. Kasbimizdagi qiyinchiliklar, albatta har bir kasbning o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Bular ko'p vaqt ishda qolib ketishlik masalan. Chunki loyihani tugatish bu oson emas. Ba'zida bitta loyihaga yillab vaqtlar ketsa, ba'zida haftalab, kunlab yoki soatlab vaqtlar ketadi. Bu albatta ishning oson yoki murakkabligiga bog'liq. Va yana arxitektorlarning aksari ofisda ishlashadi hozirgi kunda. Bu sog'liq uchun ta'sirini albatta yetkazadi. Buning ham yechimlari bor. Masalan, men o'zim triatlondan shug'ullanaman yoki yugurib turaman ertamanda. Sport bilan agar birlashtirilsa, menimcha ham sog'likka e'tibor berasiz, ham ishga. Agar rejim qo'yilsa, ham oilaga, ham uchta balansni ushlab turasiz. Oldin masalan hamma narsani qog'ozda qilishgan bo'lsa, shuning evaziga ko'p vaqt talab qilingan. Hozirda esa buni tezroq tugatish ehtimoli ko'proq va agarda o'zgartirish kiritilib qolsa, unda ham kamroq vaqt sarflab, tezda o'zgartirishlarni qilib, hozir masalan BIM texnologiyalar chiqqan. 3D shaklda qurib, bemalol bitirib, injeneriya, konstruksiya hammasini bittada tugatsa bo'ladigan narsalar chiqqan. Shu jihatdan hozirgi texnologiya albatta ishimizni ancha tezlashtiradi. Mana ko'rsatishimiz mumkin. Bu hozirgi qilayotgan konsept proyektlarimizdan biri. Bunda biz yangi rejalashtirilayotgan turar joy uylarining loyihasini, konsepsiyasini tayyorlayapmiz. Taklif desa ham bo'ladi. Qayerda joylashishi, necha qavat bo'lishi, nechta odamga joy yetishi va qulayliklari, o'z yer maydoni, bolalar maydonchasi, barchasini shu yerda ko'rsatib o'tamiz. Va yana bir asosiy jihatlaridan 3D ko'rinishi, ya'ni kelajakda qurilgandan keyin qanday ko'rinishda bo'ladi, shuni ham ko'rsatib o'tamiz. Hozirgi kunda bitta loyihani qilish uchun bitta dastur bilan cheklanib qolmaymiz. Bunda juda ko'p dasturlar qatnashadi. Qaysi dasturlar? BIM dasturlari, bu ArchiCAD, Revit, 3D modeling dasturlari, bunga 3D Max va shunga o'xshagan ko'plab dasturlar va yana vizualizatsiya holat uchun kerak bo'lgan dasturlar, Lumion yoki 3D Maxning o'zi.
Shundan so'nggina rasmni chiroyliroq qilish uchun Photoshopdan ham foydalanamiz. Demak, siz qulaylik tarafdorisiz. Qulaylik tarafdori menimcha hamma. Albatta. Chunki barcha birorta ish qilishdan oldin o'ziga qulaylik yoki manfaat izlaydi. Arxitektor sohasida o'qimoqchi bo'lgan yoshlarga qanday maslahatlar berasiz? Maslahatlar albatta yaxshi universitetlarda o'qishlik hamda katta professorlarning leksiyalarini offlayn tarzda eshitish, asosiysi izlanish, tajriba orttirish va bundan to'xtamaslik. Iskandar aka, rahmat sizga kattakon. Vaqt ajratganingiz uchun. Xayr, salomat bo'ling. Sizlarga ham rahmat. Qulay, oson, samarali usullar orqali kasb tanlashda sizga yordam beramiz. O'quvchilarni kasb hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik respublika tashxis markazi sizga testlar orqali yordam beradi. Aziz o'quvchi, onlayn platforma bilan bog'lanish uchun siz biror manzilga borishingiz shart emas. Internet tarmog'iga ulangan kompyuter yoki telefonlardan foydalanishingiz mumkin. Ro'yxatdan o'tish va testlarni bajarish profnavigator.uz sahifasi orqali amalga oshiriladi.